Matiz işkozlariga biz tanıştırıp otamız. Aka yili necha? 15. 15 ha? Kraska? Kraskasi bor bir 20-30%. Xo'p, qo'rqalari butunmi? Xudo xolasa butun. Metan? Metani bor, 65 ta. 65 ta. Temir metani. Aha. Xo'p, mashina o'z nomingizdami? Ha, o'zimiz nomimiz. Xudo xolasa bexijolat o'tadi, aka. Aha, o'tadi. Balonlari ham yaxshi holatda, kalpaklari bor. Yangi salonimizga gap yo'q mana. Ha, Miyasarovka emas. Ha. Mana. Maytafonlari ham bor, juda ham chiroyli holatda mana. Zo'r. Xo'p. Aka bo'ladigan necha pul qilib berasiz? Tushib beramiz aka. Qancha tushib berasiz? Oladigan odamga tushib beramiz aka. Aha, dolasi yurishi biz atkaz aka. Aha. Ustalarga ko'rsatib olishaveradi. 4.5 dan tushib beraman. Bu nushumka. Aha, shunka bo'lgan. Zapaska baloni bor. Zapaska balonlari bor. Punti bor. Aha, putlari ham bor aka. Tadbirkor aka-ukalarimizni hamkorlikka chaqiramiz. Artisan mobil ilovasini yuklab olib, o'z narsalaringizni bepulga reklama qilib sotishlaringiz mumkin. Ilovani qoldiramiz va telefon raqamlariga ham chiqsalar operatorlar javob berishadi. Ilovani Play Marketdan tortib olsangiz bo'ladi. Qatori 3 tali yevroga chiqqanda. Aha, 3 tali. Hop, nomringizni aytib o'ting aka. 33li. Aha. 933. Hop. 0333. 0333. Telefon qilaverasizlar, yana ham kelishtirib beradilar. Xudo xolasa. Mashina, tetik mashina ekan, chiroyli holatda. Hamyon boblardan ham bo'lsin deyishgandi. Aka, nechta pul qilib beramiz? 4800 qilib beramiz. 4800 ta beriladi. Mix. Mix. Hop, dokument qanaqa? Lekin dokumentlari joyida. Joyida, xudo xolasa bexijolat o'tadi. Qatta mashinasi? Mashina quvani mashinasi. Quvani mashinasi. Xudo xolasa maytafonlari ham ishlar ekan, juda ham chiroyli holatda. Balon nechtali aka? Balon 65 tali. 65 tali. Hop, qatida kraska bor. Kirasiyasi mana shu 2 ta ichigida 2 qarich kirasiyasi bor xolos. Qolgan joylar butun mashina. Teshirtirib olishaveradi. Teshirtirib olaveradi. Juda ham chiroyli holat. Mashina tikki ekan, kalpaklari ham bor. Maza qilib minasiz. 4 ta baloni yangi, chiqib ko'ringlargacha bor aka. Xo'p, qancha yurgan aka? Yurgan 200 ming yurgan. 200 ming yurgan. Qaytarilmagan aka. Yo'q, yo'q aka. Xudo xolasa teshirtirib, chiroyli qilib olaveradi. Aka, jitcha kamib qolsa bir kelishsa bo'ladimi? Kelishamiz. Bo'lib berishga 1-2 oyga. Bir 500 ming dollar kamib qolsa, beriladi. Nomringizni aytib o'ting aka. 97li. Aha. 214. Aha. 1457. Xohlasa chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Musofirda ishlayotgan ukalarimiz uchun dadalarga yoki akalarga sovg'a qilish kerak bo'lsa, chiroyli qilib olib beraverasiz. Olib beraveramiz aka. Kartaga pul o'tkazib beraveramiz. Tashatsa, tashab beraveradi. Juda ham yaxshi holatda ekan mana do'stlar. Eng asosiysi maza qilib minasizlar. Oshtog'a yili necha? 16. 16. Yurgani? Yurgani 189 ming. Aha, miksagani? Ha. Zo'r balonlari ham yaxshi holatda, kalpaklari. Xo'p, xudo xolasa kraskalari qayerda bor? Na, 2 ta eshigida o'ng tomon. Qo'rg'alari butun, ha? Ha, butun, oldi butun, orqasi butun. Yoq yemaydi, xudo xolasa. Yo'q, yo'q, yoq bo'yemaydi. Yurishlari yaxshi holatda ekan. Xo'p, narxini necha pul qilib beramiz, hoj tog'a? 6000 dan tushib beramiz. 6000 dan tushib beriladi. Ha. Xudo xolasa kelishtirib, zo'r pul qilib beriladi mana. Ichki salonni ham bitta yaxshilab ko'rsatib beradi. Saloni zo'r. Ideal holatda ekan, maytafonlari ham. Metan? Xo'p. Zo'r. Baloni bormi oshtog'a? Ha, gaz balonlari bor. 75 talida. 65 tali. 65 tali. O'z nomingizda? O'zimning nomimda. Ha, qatta mashinasi? Quvonik. Quvonni mashinasi. Xudo xolasa telefon qilsalaring, chiroyli qilib kelishtirib beriladi. Mana orqalarini ham ko'rsatib beraylik. Mana. Juda ham chiroyli. Xo'p. Nomringizni qoldiramiz. Aytib o'ting nomringizni. 90li. Aha. 530. Xo'p. 4202. Xudo xolasa kelishtirib qilib berasiz aka. Nomerlarni qoldirdik, bemalol telefon qilaverasizlar. Eng asosiysi juda ham narxlari chiroyli holatda ekan. Do'stlar, yana bitta mashinamizni tanishtirib o'tamiz. Eng asosiysi terib-terib chiroyli mashinalar tanishtiryapmiz. Yili necha aka? 2010. Xo'p. Qani yurgani qancha? 215 ming. Aha. Xudo xolasa qaytarilmagan aka. Yo'q, yo'q, xolos. Bemalol ustalarga ko'rsatib olaveray. Kraska? Kraska 2 ta pitnosi bor. Aha, qo'rg'alari butun aka, xudo xolasa. Juda ham chiroyli holatda. Mix ekan. Hop, konditsionerlari hamma yo'g'i bor. Hamma yo'g'i bor aka. Propan. Propan, mana. Ichki salon juda ham chiroyli holatda mana. Hop. Propan nechtali aka? 35 tali. 35 tali. Xo'p, necha pul qilib berasiz aka? Bo'ladi yo'q. 4.5 dan tushib beramiz. 4.5 dan tushib beriladi. Jiddiy kamib qolsa bir oyga variant qilib beraverasiz. Qilib beramiz bir oyga. Aha. Necha pul bo'lish kerak naqdda? Kelishamiz. Kelishiladi. Xo'p, qatta mashinasi? 5 balon. Dokumentlari? O'zim nomimda. Xudo xolasa сразу o'tkaziladi. Aha, bexijolat. Xo'p, aka nomringizni aytib o'ting aka. 99li. Aha. 974. Aha. 9010. 9010. Chiroyli qilib beriladi aka. Inshaalloh, inshaalloh. Mana mashinani bitta baho berasiz. Juda ham chiroyli holatda tikka mashina ekan.
Ravshan Bey, hamyon bob, o'zimiz ishga dastlabkalarga kerak deganlar uchun mana arzon mashinamiz. Yili necha aka? 2006-yil. 2006-yil. Xo'p, yurgani? Yurgani 490 ming. Aha. Xo'p, o'zi bu sariq bo'lganmi yo oq bo'lgan ekan? Oq bo'lgan ekan. Yuysa yana o'zini holatiga qaytaveradi. Qaytadi, qaytadi. Xo'p, necha pul qilib beramiz aka? 2900 ozgina kami bor. Ozgina kami bor. Metanlari bor, hamma motorlari qilingan. 65 tali ham metan. 65 tali. Qo'rg'alari butunmi aka? Butun bexijol ko'rsatib qolinadi. Endi kraskasini aytadigan bo'lsak, polni kraska, oqqa o'zining chiroyli qilib, xolasalay oqqa yonsa shu turishida biznesi bor akukalarimiz uchun hozir lavash, fast foodlarga chiroyli qilib brendlar yopishtirib, dastlabki xizmat qilib olishyapti. Juda ham zo'r. Dokument aka? Dokument ukam nomida. Ha, xudo xolasa o'tkazib beriladi. Ha, bexijol. Naqd puli bo'lsa, jiti kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Xudo xolasa kelishtirib qilib beriladi.